Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan birgalikda PHP dasturlash tilida tarmoqlanish algoritmini qo'llashni ko'rib chiqamiz. Algoritmning blok sxema yordamida ifodalanishi, ya'ni kelayotgan buyrug'imiz qaysidir shart asosida davom etadi. Agar shart bajarilsa, ha va algoritm bu yo'nalish bo'yicha davom ettiriladi. Agar shart bajarilmasa, u yo'q yo'nalishni tanlaydi va algoritm bu yo'nalış bo'yicha davom ettiriladi. Masalan, ertalab turib uydan chiqishimiz. Agar havo ochiq bo'lsa, soyabon olmaymiz. Agar bulutli havo bo'lsa, yomg'ir yog'ishi ehtimoli mavjud bo'lsa, biz o'zimiz bilan soyabon olamiz. Ya'ni bu havoning qanday holatda ekanligiga bog'liq bo'ladi. Endi xuddi shu algoritmni PHP dasturlash tilida ishlatilishini ko'rib chiqamiz. PHP dasturlash tilida shart operatorining umumiy ko'rinishi quyidagicha: if shart operator 1, else operator 2. Ya'ni agar shart bajarilsa, operator 1 bajariladi. Agar shart bajarilmasa, else operator 2 bajariladi. Agar shart bajarilmasa, dasturim avtomatik holatda bu qatorni tashlab, else ya'ni aks holda operatorga o'tirib operator 2ni ekranga chiqarib beradi. Dasturda bu quyidagicha ishlaydi. Agar shart qo'ygan shartimiz bajarilsa, operator 1 bajariladi. Agar shart bajarilmasa, dasturim avtomatik tarzda uni tashlab ketadi va else'ga o'tib operator 2ni ishlatadi. Shart bajarilgan holatda bu operator 2ni tashlab ketadi dasturim. Else qatoriga umuman o'tmaydi. Shart bajarilmagan holatdagina bunga o'tadi. Quyidagicha dastur tuzamiz. 2ta son berilgan, shu sonlardan kattasini aniqlash. Birinchi sonni e'lon qilaman. Son 1 va rand funksiyasi orqali ixtiyoriy sonni tanlab olamiz. 1 dan 100 gacha. Ikkinchi soni. Ikkita sonni e'lon qilib oldim. Ana endi if shart operatori orqali bu sonlarni taqqoslaymiz. If havz ochilgan holatda shartni yozamiz. Son 1 katta bo'lsa, son 2dan. Demak, bizga ekranga nimani chiqarsin? Echo birinchi son katta. Agar bu shart bajarilmasa, ikkinchi son katta bo'ladi. Ya'ni birinchi son emas, ikkinchi sonim katta bo'ladi. Else operatori. Ikkinchi son katta. Sonlarni o'zini ham ekranga chiqarib qo'yamiz. Son 2, son 1. Random funksiyasini ishlatdik. Qaysi sonlarni kompyuter aniqlaganini bilish uchun ularni ham ekranga chiqarib qo'yamiz. Saqlab, bir-biriga qo'shilib ketmasligi uchun bayer tegini ishlatamiz. Bayer saqlab, biroz endi ishga tushirib, qo'yishimiz mumkin. Tanlangan son 27, tanlangan son 56. İkinci son katta 56 mi? Tanlangan ikinci sonim 56 kattasini chiqarib berdi. Yangilaydigan bo'lsam, natija o'zgarishi mumkin. Mana endi birinchi son katta bo'lgan edi, birinchi son katta 76 natijasini ko'rsatib berdi. Endi biroz boshqacharoq dastur ko'ramiz. Sonning juft yoki to'qligini aniqlash. Son tanlandi. Juft sonning juft yoki to'qligini aniqlash uchun 2 ga bo'lib ko'ramiz. Agar qoldiq 0 chiqadigan bo'lsa, bu sonim juft bo'ladi. Barcha juft sonlarim 2ga bo'linadi. Xuddi shu jarayonni yozamiz. Shartda sonni 2ga bo'lganimda qoldiq 0 ga teng bo'lsin shartini qo'yamiz. Agar son 1 ni qoldiqli bo'lish uchun foiz belgisi 2ga shart tekshirilganda tenglikni akslantirish uchun 2ta barobar belgisi qo'yiladi. 0 bo'lsa juft son tanlangan, aks holda to'q son. Tanlangan sonni ham ekranga chiqarib qo'yamiz. Endi dasturni ishlatib ko'ramiz. Tanlangan son 66, juft son tanlangan 54, juft son 61, tanlangan son to'q. Kiritilgan sonning musbat yoki manfiyligini aniqlash dasturini ko'rib chiqamiz. Buning uchun random funksiyasi yordamida -100 dan 100 gacha oraliqni tanlab olamiz. Buni ekranga chiqarib qo'yamiz. Son musbat bo'lishi uchun u 0 dan katta bo'lishi kerak. Agar son 1 katta bo'lsa 0 dan, eko buyrug'i orqali musbat son. Aks holda manfiy son. Dasturni ishlatib ko'rishimiz mumkin. -72 manfiy son. Buni tushunarliroq bo'lishi uchun bayer ishlatib qo'yamiz. 40 musbat son. Ana -89 tanlangan edi, manfiy son chiqarib berdi. Endi shu dasturimda random funksiyasini o'chirib, 0 qiymat yozsam, dasturni aylantirsam manfiy son degan natijani chiqarib beradi. Chunki bu yerda if operator solishtiradi. 0 kattami 0 dan. Shart bajarilmaydi, ya'ni 0 0 dan katta emas, 0 0 ga teng. Shu holatda bu qatorni emas, menga manfiy son
joylashgan qatorni ekranga chiqarib beradi. Bu dasturni biroz o'zgartirib, son 0 ga teng bo'lgan holatini ham yozib qo'yamiz. Buning uchun LCD'dan keyin yana if yozilib, shart qo'yiladi. Ya'ni son 1 o'zgaruvchi kichik bo'lsa 0 da, son manfiy bo'ladi. Aks holda 0 ga teng son. Dasturni saqlab, browser oynasiga o'tib, yangilab ko'rsak, mana 0 ga teng son. Endi dasturimiz to'g'ri ishlamoqda. Endi quyidagicha dastur ko'ramiz. 2 son berilgan. Shu sonlardan kattasini qiymatini 10 baravarga, kichigini esa 10 taga oshirsin. Ikkinchi sonni ham e'lon qilib qo'yaman. Rand funksiyasi bilan 1 bilan 100 oralig'idagi sonlar ham o'zgartiramiz. Endi sonlarni taqqoslashni boshlaymiz. Agar son 1 katta bo'lsa, son 2 dan. Agar son 1 son 2 dan katta bo'lsa, son 1 qiymatini 10 martaga oshirsin. Buning uchun son 1 pointer belgisi barobar 10 qilib yozish kifoya. Son 2 ning qiymatini esa 10 taga oshirsin, ya'ni plus barobar 10 ta vergul. Endi bir narsaga e'tibor beramiz. PHP dasturlashtirilada if operatorida agar bir nechta operatorlar ishlatiladigan bo'lsa, ular figurali qovus ichiga olib yoziladi. Ya'ni figurali qovus olamiz va figurali qovusni yopamiz. Bu shu figurali qovus ichidagi barcha operatorlar shart bajarilganda ishlaydi degan ma'noni anglatadi. LC'ni qo'yib, aks holda uchun ham figurali qovus ochamiz. Yuqoridagi nopga o'zgartirib, amallarni almashtiramiz. Pastdagi plus uni ko'paytirib taqlaymiz va ikkala sonni ham ekranga chiqarib qo'yamiz. Son 1, tayyor, son 2. Son 2 ni ham ekranga chiqarib qo'yamiz. Dasturni saqlab, browser oynasiga o'tib, natijani ko'rishimiz mumkin. Birinchi son tanlangan 56, ikkinchi sonim 73. 73 sonim katta, buni 10 martaga oshirib 730 hosil qilingan. Ikkinchi sonim 56 edi, uni 10 taga oshirib 66 hosil qilingan. Shart operatordan foydalanganimizda biror bir shartni tekshirish uchun quyidagi taqqoslash amallaridan foydalanishimiz mumkin. Katta belgisi kichik, tenglikni tekshirish uchun barobar 2 marta yoziladi. Katta yoki teng, kichik yoki teng, undo belgisi va teng ishlatilsa bu barobar emas degan shartni ishlatish uchun foydalanamiz. Quyidagi misolni dasturini ko'rib chiqaylik. X, Y haqiqiy sonlari berilgan Z ni hisoblovchi dastur tuzilsin. Agar X, Y dan katta bo'lsa, Z dan X minus Y ga teng ekan. Aks holda Z barobar X minus Y plus 1 ga teng ekan. Shuni dasturini ko'rib chiqamiz. Demak, ikkita o'zgaruvchi berilgan ekan. X va Y o'zgaruvchilari, ularni kiritib olamiz. X barobar haqiqiy son bo'lgani uchun 2.10 dan 5, Y barobar 4.10 dan 9. Endi shartni qo'yib tekshirib ko'ramiz. Agar qavs ichida dollar x sim katta bo'lsa, y o'zgaruvchisidan, u holda z o'zgaruvchisi hisoblasin. X minus y ni dollar x minus y nuqta ber bu. Aks holda dollar z o'zgaruvchisi hisoblasin. Dollar y minus dollar x minus 1 ni. Va natijani ekranga chiqarib qo'yamiz. Echo saqlab, browser oynasiga o'tib tekshirib ko'ramiz. Natija 1.10 dan 1 ga teng. Ya'ni bu yerda x sim kichkina, demak, pastdagi holatdagi natijani hisoblamoqda. X dan y ni ayiradi va minus 1 ni ayiradi. 4.10 dan 9 dan 2.10 dan 5 ni ayiradi, undan 1 ni ayiradi. Quyidagi dasturni ko'ramiz. 3 son berilgan, shu sonlardan kattasini topuvchi dastur tuzing. Buni yechishni 2 xil usulini ko'rib chiqamiz. 3 son berilgan ekan, kiritib olamiz ularni. Random funksiyasi orqali 1 va 100 oralig'idagi sonlarni e'lon qilamiz. Birinchi usulda quyidagicha algoritm ishlatamiz, ya'ni birinchi son 1 bilan son 2 ni taqqoslab ko'ramiz. Agar shart bajarilsa, ya'ni bu shart bajarilsa, unda son 1 katta bo'ladi va son 1 katta sonimni son 3 bilan taqqoslab ko'raman. Agar bu shart ham bajarilsa, demak, son 1 katta bo'ladi. Agar bu shart bajarilmasa, aks holda bo'lsa, son 3im katta bo'ladi. Agar son 1 son 2 dan katta bo'lmasa, ya'ni son 2 katta bo'lsa, bunda yana bir shart tekshirib ishlatib ko'ramiz. Ya'ni son 2 ni son 3 bilan taqqoslab ko'ramiz. Son 3im katta bo'lsa, bu shartim bajarilsa, demak, son 2 katta bo'ladi. Bu shart bajarilmasa, son 3 katta bo'ladi. Shu jarayonni dastur kodi yordamida ifodalaymiz.
Agar birinchi shartdan son 1 katta bo'lsa son 2 dan. Buning ichida yana shart tekshirib ko'ramiz. Son 1 katta bo'lsa son 3 dan. Demak, katta sonim son 1 ga teng bo'ladi. Aks holda son 3 ham katta bo'ladi. Agar son 1 son 2 dan katta bo'lmasa, ya'ni son 2 katta bo'lsa, else if yordamida tekshirib ko'ramiz. Ya'ni son 2 ham son 3 dan ham kattami? Bu shart bajarilsa, demak son 2 eng kattasi bo'ladi. Aks holda son 3 ham katta bo'ladi. Har bir son qiymatini ekranga chiqarib qo'yamiz. Dasturni saqlab, brauzer oynasiga o'tamiz. Shart PHP ni tanlasak, mana birinchi son 35, ikkinchi son 93, uchinchi son 81, katta son 93. Agar dasturni almashtirsam, natija qiymati ham o'zgaradi. Mana katta son 80, 63. Ikkinchi usulga o'tishdan oldin mantiqiy amallar haqida tushuncha berib o'tsam. Dasturlash tillarida mantiqiy amallar tushunchasi mavjud bo'lib, bu mantiqiy ifodalarni bir-biri bilan bog'lash uchun xizmat qiladi. Ya'ni biz tarmoqlanish algoritmida shart qo'yganimizda bitta shartni ichida bir nechta mantiqiy ifodalarni, ya'ni shartlarni bajarib ketishimiz mumkin. Ularni bir-biri bilan bog'lash uchun esa mantiqiy amallar ishlatiladi. PHP dasturlash tilida asosiy mantiqiy amallar quyidagilardan iborat. Birinchisi bu mantiqiy ko'paytirish, mantiqiy qo'shish va mantiqiy inkor. Mantiqiy qo'shish amali bu ikkita mulohazani bir-biri bilan qo'shish uchun xizmat qiladi. Bu ikkala mulohaza rost qiymat qabul qilganda umumiy mulohaza rost qiymat qabul qiladi. Bu yerda ikkita shart berilgan. Bu ikkala shartim ham rost qiymat qabul qilganda ifdagi umumiy shartim bajarilgan hisoblanadi. Mantiqiy qo'shish amali bu yoki deb ataladi va bunda ikkita to'g'ri chiziq ishlatiladi. Bu holatda shartning birinchisi yoki ikkinchisi ishlaganda ham umumiy shartim bajarilgan hisoblanadi. Ya'ni bitta shartni o'zi qanoatlantirishi yetarli hisoblanadi. Ikkisi manfiy bo'lgan holatda ham agar u juft bo'lsa, shartim bajarilgan hisoblanadi. Yoki ikkisi 0 dan katta bo'lib, u to'q bo'lsa ham shartim bajarilgan hisoblanadi. Mantiqiy inkor bu undov belgisi bilan ishlatiladi. Inkorni ifodalash uchun undov belgisi qo'yiladi. Ushbu holatda ikkisini 2ga bo'lganimda qoldiqim 0 ga teng bo'lmasa degan shartni yozib chiqdik. Mantiqiy amallar shulardan iborat. Endi yuqoridagi ifodani mantiqiy amallar yordamida ishlab ko'ramiz. If operatorining ichida ikkita shart tekshirib ko'ramiz. Ya'ni son 1 katta bo'lsa son 2 dan va son 1 katta bo'lsa son 3 dan. Katta soni son 1 bo'ladi. Ushbu holatni uchala son uchun ham qo'llab 3ta if operatori yordamida ifodalaymiz. Dasturning kodi quyidagicha: $2 dan va 2 ampersal belgisi $1 ham katta $son ushbu holatda katta soni 1 bo'ladi. $son 1 ga teng. Ushbuni copyright qilib, ya'ni uchala son uchun ham tekshirib chiqamiz. Son 2 katta bo'lsa son 1 dan va son 2 katta bo'lsa son 3 dan. Son 3 katta bo'lsa son 1 dan va son 3 katta bo'lsa son 2 dan. Ikkinchi holat uchun katta son 2 bo'ladi, uchinchi holat uchun esa son 3 bo'ladi. Dasturni saqlab ishlatib ko'ramiz. O'zgartirsam mana 95 kattasini topadi. 78. Mantiqiy amallar shu tartibda ishlatiladi. Endi quyidagicha dastur ko'ramiz. Butun son berilgan, shu sonni 2 yoki 3 ga karrali ekanligini aniqlovchi dastur tuzing. Demak, son berilgan, sonni ekranga chiqarib oldik. Endi tekshiramiz. 2 ga karrali ekanligini aniqlash uchun 2 ga bo'lib qoldiq qismi 0 ga teng bo'lsa 2 ga karrali yoki 3 ga bo'lib qoldiq qismi 0 ga teng bo'lsa 3 ga karrali bo'ladi. Shuni kodi quyidagicha bo'ladi. $son 1 ni bo'laman 2 ga. Qoldig'im teng bo'lsa 0 ga yoki xuddi shu ifodani takrorlaymiz 3 ga. Tanlangan son 3 ga yoki 2 ga karrali. Aks holda karrali emas. Dasturni saqlab, brauzer oynasiga o'tib tekshirib ko'ramiz. Tanlangan son 2 yoki 3 ga bo'linadi. 87 son 3 ga bo'linadi. Shuning uchun 2 yoki 3 ga bo'linadi. 23 2 va 3 ga bo'linmaganligi uchun 2 ga karrali emas. 16 soni 2 ga bo'lingani uchun mana 2 yoki 3 ga bo'linadi yozuvini chiqarib berdi. Endi quyidagicha dastur ko'rib chiqamiz. 1 va 999 oralig'idagi sonlar berilgan,
berilgan sonni 2 xonali juft son, 3 xonali tog' son, 2 xonali tog' son, 1 xonali juft son va hokazo ekranga chiqaruvchi dastur tuzing. Quyidagicha algoritm ishlatamiz. Ya'ni birinchi berilgan sonni necha xonali ekanligini aniqlab olamiz. Keyin uni juft yoki tog' ekanligini aniqlab chiqamiz. If operatorini ishlatgan holda necha xonaligini aniqlash uchun 0 dan katta bo'lsin son 1 va 10 dan son 1 kichik 10 dan. Ushbu holat bo'lsa son 1 xonali son bo'ladi. Endi son 1 ni juft yoki tog' ekanligini aniqlaymiz. Buning uchun ya'ni if operatorini ishlatgan holatda son 1 ni bo'lamiz. Kiga qoldiq 0 chiqsa, demak son 1 xonali va juft son. Aks holda bir xonali tog' son. Endi xuddi shu algoritmni 2 va 3 xonali uchunlar ham ishlatib ko'ramiz. Katta bo'lsa 9 dan, kichik bo'lsa 100 dan. Bir xonali emas, 2 xonali juft son, 2 xonali tog' son bo'ladi. 3 xonali ekanligi uchun ham tekshiramiz. Katta bo'lsa 99 dan va kichik bo'lsa 1000 dan. 3 xonali juft son, aks holda 3 xonali tog' son. Dasturni saqlab, brauzer oynasiga o'tib tekshirib ko'ramiz. Mana 67 2 xonali tog' son. Yangilasam 62 2 xonali juft son, 73 2 xonali tog' son. Random funksiyasida 1dan 100 gacha berilgan edi, buni 1dan 1000 gacha qilib o'zgartirib qo'yamiz. Brauzer oynasiga o'tib tekshirib ko'rishimiz mumkin. 28 3 xonali juft son, 3 xonali tog' son. Shuning bilan darsimiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat.